The origin of Halloween is Halloween bayrami jodugarlar, jinlar va boshqa yovuz shaytoniy uslubdagi liboslarni kiyish va shaytonlarga shirinliklar kabi qurbonliklar keltirish bilan bog'liq shaytoniy marosimlarga asoslangan. Bugun esa Saudiyada Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahobalari tauhidni olib kelish va uni butparastlikdan tozalash uchun kurashgan hamda jonini qurbon qilib halok bo'lgan zaminda bu marosimning o'tkazilayotganini ko'rib turibmiz. Bu haqiqatan ham iblis va uning askarlarining yoshlarimizga hujum qilib, qalblarni fitnaga solish uchun shunchalik katta qadamiki, natijada u yerdagi qanchalab odamlar Allohga sig'iniladigan haramdan, Ka'badan atiga bir necha qadam narida ongsiz ravishda bu fitna ichidalar. Dunyodagi eng muqaddas joy yaqinida musulmonlarning bunday shaytoniy marosimlarda qatnashayotganini ko'rish insonni chindan ham dahshatga soladi. Uyg'oning mu'minlar. Farzandlaringizni bunday fitna va aldovlardan saqlang.